2025-yil yanvar oyi boshidan boshlab o'quv mashg'ulotlari yig'inini boshlab yubordik. Mana shu Chirchiqdagi bazamizga yig'ildik. 10-yanvardan boshlab terma jamoamiz vakillari shu kattalar tarkibiga 12 ta sportchini jalb qilganmiz. Asosiy tarkib sportchilarimizdan o'sha Ruslan Nuriddinov hamda Akbar Jo'rayevlar yoniga bir qator yosh kelajagi bor sportchilarni ham yoshlar tarkibidan kattalarga jalb qilganmiz. Hozirda tayyorgarlik jarayoni bizda o'sha sportchilarimizning jismoniy holatini yuqori darajaga olib chiqish uchun bazaviy etapda ish olib bormoqdamiz. Oldimizdagi musobaqalarga keladigan bo'lsak, mart oyida o'sha O'zbekiston chempionati bo'lib o'tadi. Undan keyin may oyida kattalar Osiyo chempionati, yoshlar va o'smirlar jahon chempionati bo'ladi. Undan keyin o'sha avgust oyidagi Islom birdamlik o'yinlari, keyin oktyabr oyida kattalar o'rtasida jahon chempionati musobaqalari mana shu 2025-yil bizlar kutib turibdi. O'ylaymanki, har bitta sportchimiz mana shu har bitta musobaqaga yaxshi tayyorgarlik ko'rib, yaxshi natijalarga erishadi.